Bu yaxshi savol. Avtomatika aslida vosita. U murakkabroq ishlarga yoki bemor bilan muloqotga vaqt ajratish imkoni berishi mumkin. Lekin unga ko'r-ko'rona ishonib bo'lmaydi. Har doim natijani ko'zdan kechirish, tekshirish, qanday ishlashini tushunish kerak va xatolar qayerda sodir bo'lishi mumkinligini bilish lozim. Tushunarli. Umuman olganda bu ixcham kombayn chiqdi. Ha, shunday ko'rinadi. Bu o'sha kompaniyaning broshurada yozgan missiyasiga ham ajoyib mos keladi. Sog'liqni saqlashni yanada arzon va qulay qilish. Portativ, aqlli sistemalar aynan shu yo'ldagi qadamdir. Bugungi kunda ultratovush faqat kabinetlarda emas, balki to'g'ridan-to'g'ri operatsion xonalarda va tashqi chiqishlarda ham qo'llanilmoqda. Aynan shunday apparatlar ham shu maqsadga xizmat qiladi. Umuman olganda qurilma qiziqarli, va'da beruvchan, shu aqlli imkoniyatlari ham qiziqarli. Zamonaviy asbobga o'xshaydi, zamon talabiga javob beradi deyish mumkin. Ultratovush tobora mobilroq va aqlliroq bo'lib bormoqda. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Mahsulot soni cheklangan. Intermate Innovation bilan faoliyatingizni o'z vaqtida boshlang.